Mana Sunkatda ishchimiz bir haydab ko'rsatadi. Qani, bir haydab ko'rsatingchi, To'ychi aka. Savdomizga yana bir yangilik kelib qo'shilgan синий traktor bo'ladi. Bu синий traktorimiz pritsepli yangiligimizni bir обзор qilib o'tamiz qisqacha qilib va oxirida narxini aytib o'tamiz. Синий traktorimiz 24 volt bilan jihozlangan, motorlari, akkumulyatorlari, ballonlari po'kaklik bo'ladi. Biron nima kirsa ham hech nima qilmaydi, ham yumshoq bo'ladi. Plastmassaviy taqir tuqir ballon emas. Gazi pedalda bo'ladi hamda pultda boshqaruvda mavjud. Oldi orqaga harakatlanadi. Xo'p, bluetoothlari bor, muzikalari bor, qo'ysa bo'ladi. Pritsepini ham, yukxonasini qum bilan o'ynasa, ko'tarib tushirsa bo'ladi. Motorlari katta, to'rtta motor bilan jihozlangan.